Samarqand shahrida joylashgan Favqulodda vaziyatlar vazirligi boshlang'ich tayyorgarlik va malaka oshirish markazida tashkil qilingan tadbirda Favqulodda vaziyatlar vazirligi akademiyasi qoshidagi ofitserlar tayyorlash kursini tamomlagan harbiy xizmatchilarga leytenant harbiy unvonlari tantanali ravishda topshirildi. Unda so'z olganlar yangi tayinlangan ofitserlarni ushbu muhim bosqich bilan tabriklab, ularning kasbiy faoliyatida yuksak natijalarga erishishlariga ishonch bildirishdi. Shuningdek, harbiy xizmatning yuksak mas'uliyatini chuqur anglab, xalqimiz xavfsizligini ta'minlash borasida fidokorona xizmatlarini davom ettirishlari lozimligini ta'kidlashdi. Ma'lumot o'rnida mazkur ofitserlik kursida Favqulodda vaziyatlar vazirligi tizimida kontrakt asosida xizmat olib borayotgan oliy ma'lumotga ega 70 nafar oddiy askar va serjantlar ishtirok etib, belgilangan o'quv dasturini muvaffaqiyatli yakunladi. Ular ilk bor ofitserlik unvoniga ega bo'lib, Favqulodda vaziyatlar vazirligi tizimida yanada mas'uliyatli lavozimlarda xizmatni davom ettirish huquqini qo'lga kiritishdi. Bugungi kun mening hayotimda bir ajralmas iz bo'lib qoladi. Chunki bugun men leytenant degan bir harbiy unvonga sazovor bo'ldim. Bundan men juda ham xursandman va hayratdaman, hayajondaman. Chunki men shu paytgacha oddiy askarlar safida xizmat qilganman hamda leytenant bo'lishdek orzuga intilib o'z mehnat faoliyatimni olib borganman. Va bu mehnatlarim samarasi o'laroq men bugun leytenantlik harbiy unvoniga ega bo'ldim. Bu harbiy unvon menga o'z navbatida yuksak mas'uliyat va o'z kasbimga sadoqat bilan xizmat qilishimni talab etadi. Men bu talablarni albatta oqlashga o'z xizmatim davomida harakat qilaman. Bugungi kunda men bilan birga 70 nafar tinglovchilar ham bugungi leytenant unvoniga sazovor bo'lishdi. Ularning ham ichlaridan o'tayotgan hayajonlarini biz albatta tushunsak bo'ladi. Chunki ular ham oddiy askarlar va serjantlar tarkibida shu choqqacha xizmat qilgan hamda bugun leytenantdek sharafli unvonga ega bo'lganligi albatta sir emaski, hammani hayajonga soladi. Yangi leytenantlar uchun ushbu unvon nafaqat shaxsiy yutuq, balki davlat va jamiyat oldidagi yuksak ishonch ifodasi bo'lib, ular bundan buyon ofitserlik burchlarini sharaf bilan ado etishga bel bog'lashdi.